man shu askarida bolalarda uh, ko'p uchraydi keyin exinokokk turlarini bilaman бычийце uh, turlarini bilaman va shunga qarshi man albatta bolani shaxsiy gigiyenasiga -gi juda qattiq rioya qilaman ya'ni oshxona jihozlari bolani o'zini tozaligi tirnoqlarini olishi bolani bu gijjalar immunitetini tushiradi immunitetini tushirishi natijasida bola zaiflashadi kam qon bo'ladi hamma kasallikni mana shu gijja keltirib chiqaradi deb o'ylayman shirinlik mana gazli ichimliklar kreshkilar bular mana bu fast foodlar inson organizmini kislotali muhitga o'tishiga sabab bo'ladi bunaqa fast foodlar albatta bolani organizmini kislotali muhitga o'tkazib uni immunitetini tushirib albatta gijjani o'sha muhitda ko'payishiga sabab bo'ladi ota ona sifatida asosiy bu gigiyena shaxsiy gigiyena rahmatsizgaha rasmiy pechasi bilan и bu o'sha xizmatlar haqida ma'lumot и flayerlar vaqtida davolanmasa bo'lmaydi haligi it mishiqlardan deydi yaxshi ovqat pishirilmagandan haligi tozalikka manimcha rioya qilish kerakda endi mani o'zimni fikrim shu